Assalomu alaykum hammaga. Mana hozir Spark avtomobilimizni pechkasi teshilib qolgan ekan. Mana salonga suv oqizib tashlayapti ekan. Hozir sizlarga Spark salon pechkasini, pechka radiatorini almashtirishni, ish jarayonini ko'rsatib o'taman. Birinchi o'rinda mana pechkaga yetib borishimiz uchun bardachokni yechib olamiz. Mana bardachogimizni ham yechib oldik. Endi mana bu kirishkani ham yechib olamiz. 3 ta samriza turadi. Mana kirishkasini ham yechib oldik. Hozir mana 3 ta samrizani yechdik. 3 ta samriza turadi. Buni chekaroq qilib turamiz. Endi mana bu yerda pastki kirishka bor. Pastki kirishga ikkita samorezda qotirilgan, mana ko'rib turganlaringizdek. Buni ham yechib olamiz. Mana pastki kirishkani ham yechib oldik. Antifriz bo'lib ketgan ekan. Hozir ikkita samorezni yechib o'zimizga tortgandik, chiqib ketdi. Endi do'stlar, mana bu maytda abrisovkasi bor. Buni minus atirkadan mana bunday chiqarib olamiz. Mana chiqardik. Mana tepa burchagida ham shunaqa abrisovkasi bor, buni ham chiqarib olamiz. Atirkadan mana shundan tiqib ajratib olsak, mana ajraldi. Mana plastmaslarni ham yechib oldik. Plastmas abrisovkalarni, endi trubkalarni chiqarib olamiz. Hozir mana patrubkalarni ham chiqarib oldik. Mana bu yerda sallik rezinkalari bor. Hozir endi pechkamizni bu yoqqa chiqarib olamiz. Pechka radiatori. Hozir bu radiatorimizdan mana teshilgan ekan, antifriz bo'lib yotibdi. Hamma joyi. Endi buni yangisiga almashtiramiz. Patrubkalarni tozalab olamiz. Bu yerda zang bosgan joylar mana ancha yillardan beri yuraverib, bu yerda zang bosib ketgan. Shuning uchun bularda yangi pechka qo'yishdan avval tozalab olamiz. Mana trubkalarni ham tozalab oldik. Boya zang holatida edi bular. Hozir qum qog'oz bilan yaxshilab chiqalab, yaxshilab tozalab oldik. Bir avtomobilimiz pechka radiatori komplektida mana skotch bilan ishlatilgan ekan. Ikkita trubkasini sanliklari joylashtirib olamiz. Mana yangi pechka radiatorimizni ham joyiga joylashtirib oldik. Hozir endi mana unaqa xamutni o'rniga mana plastmas kirpleniya ekan. Shu xamut vazifasini bajaradi. Shu tobi trubka tashqariga chiqib ketmasligi uchun siqib qo'yiladi. Hozir bularni ilib olamiz. Endi xamutlarini ilib oldik. Plastmas xamutlarini. Mana endi tak kirishkasini yopamizda. Faqat bu yerda yig'masdan suvlarini quyib tekshirib olamiz. Shtobi suv oqayaptimi yo'qmi? Proverka qilamiz. Pastdagi plastmasni ham qotirib oldik. Hozir mana avtomobilimiz zavod bo'lib turgan holatda. Yangi salniklar bilan qo'yganmiz. Hozir mana как положено. Hech qayerdan suv sirqib oqmayapti. Hammasi joyida. Endi buni korpuslarini yig'ib olsak ham bo'ladi. Mana do'stlar, Spark avtomobilimizni ham pechka radiatorini almashtirish ish jarayoni oxiriga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting. Agar savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozing, men javob yozishga harakat qilaman. Yana ham foydali ma'lumotlar yetkazishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat.